Sevgi bu armon. Atrofi o'rmon. To'xta. Gulni kimga olib ketyapsan? Sizga, oyi? Yo'q. Senga shirin farzand tug'ib bergan xotiningga ber. Rostdan? Rostdan? Xotinimga. Серьезно shunaqami? Yo'q, ey. Nay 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 nay. Aya, nima qilyapsiz? Keliningiz supuradi. Nazokat, to'rt yarimta ham supuryapti. E, tegma. Kechasi bilan bola qarab chiqdi. Uxlasin, damini olsin. Uxlaversinmi? Ha, uxlasin. Серьезно? Серьезно. Tavba, bo'lishi mumkin emas. Gullar ko'pdir dunyoda, bir-biridan ziyoda. E, ha bolam, qayerga ketyapsan? Bitta beshik olib kelay. Bolani mustaqasi to'lib qolyapti, shunga sumakka yotqizaman dona. Beshikni nima qilasan? Taglik kiydir. E, mana lalaka tagliklari. Paxtasi Amerikadan kelar ekan. Materiali yumshoqqina. Allergiya chaqirmaydi, namlikni o'zida saqlab qoladi. Kiydirsam bo'ladimi, aya? E, 2 martalab bolam. Rahmat, aya. Bolalikdagi orzuyim lalaku edi, ayajon. Rahmat. Baxtimsan, baxtim. Aya, endi oshirib yubordingiz. Shu ovqatni keliningiz qilardi. E, bolam, menga shunday chiroyli bir go'zal farishta olib kelgansan, ovqat ham qildirgim kelmaydi. Pataringga limonad! Tur o'rningdan, obedgacha sasib uxlaysanlar. Ana xotinchangni ham uyg'ot, ovqat qilsin. E, basharang qursin senlarni. Tushum ekanda onasini emsin. Aytdim, hayotda unaqasi bo'lmaydi deb. Lalakuni kim tashlab ketdi boya seri sportivkada? Kim edi u, farishtami?